Barchaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilarimiz. Mana, xudo xohlasa, so'ragan aka ukalarimiz uchun Samarqand viloyati Oqdaryo tumani, ya'ni Boshtarxon mahallasiga yetib kelganmiz. Katta plita zavoddamiz. Xudo xohlasa, so'ragan akalarimiz uchun hozir narxlarni tanishtirib o'tdik, do'stlar. Elyor Uz YouTube kanalimizga to'liq videosini qo'yganmiz. Kirib ko'rib, narxlar bilan tanishsalaringiz bo'ladi, do'stlar. Доставка xizmatlari ham joyiga qarab kelishiladi. Bundan tashqari, do'stlar, fundament beton, katta blok shaklidagi betonlarimiz ham quyiladi, do'stlar, mana bu tomonimizda. Bular ham kelishilgan narxlarda. Mana usta akalarimizni qo'llari dard ko'rmasin, xudo xohlasa, xizmatda aloqaga chiqaramiz. Kimga mana shunday ajoyib beton plita, ajoyib mana shunday fundament beton mahsulotlari kerak bo'lsa, kelishilgan narxlarda, akalarimiz aytib o'tganimizdek, доставка xizmatlari bilan uylaringizga yetkazib berishadi, do'stlar. Kanalga layklarni bosamiz, do'stlar. Ekrandan nomerlarga bemalol aloqaga chiqaramiz. Akalarimiz yana ham lokatsiya tayyorlab berishadi sizlarga yoki uydan turib заказ qilsangiz, karta orqali ozroq to'lovni qilasiz, uyga borgandan keyin yana hammasini qolganini beraverasizlar, do'stlar. Aloqaga chiqaramiz, sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Manzilni aytib o'tdik, aloqa chiqib kelaveramiz. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.